13-14 aprel kunlari Samarqand shahri bir qator yirik xalqaro tadbirlar uchun yana maydon vazifasini o'tab berdi. Ayni shu kunlari Afg'onistonga qo'shni davlatlar tashqi ishlar vazirlari uchrashuvi, mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashqi ishlar vazirlari kengashining tor va kengaytirilgan shakldagi yig'ilishi, shuningdek, Markaziy Osiyo davlatlari va Rossiya tashqi ishlar vazirlari yig'ilishi bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi rahbari Baxtiyor Saidov, Armaniston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Ararat Mirzayan, Belarus Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Sergey Aleynik, Qirg'iz Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Jeymbek Kulubayev, Qozog'iston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari, Tashqi ishlar vaziri Murat Nurtleyev, Tojikiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Sirojiddin Muhriddin, Azerbaycan Respublikası ve Türkmenistan Tashqi ishlar vaziri o'rinbosarlari Xalaf Xalafov ve Vepa Hajiyev, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi bosh kotibi Sergey Lebedev hamda Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov ishtirok etdi. 13 aprel kuni dastavval Afg'onistonga qo'shni davlatlar Tashqi ishlar vazirlari uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbirni kutilganidek O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov ochib berdi. Afg'onistondagi vaziyat biz uchun, qo'shni davlatlar uchun juda muhimdir. Chunki barqaror yoki beqaror Afg'oniston bizga bevosita ta'sir qiladi. Biroq, ba'zi mintaqadan tashqari davlatlar mavjud bo'lib, ular bu mamlakatga qarshi ko'p yillik xafagarchilik va tajovuzlarga qaramay, Afg'on xalqiga ko'plab zarar va azoblarni keltirib chiqarmoqda. Hanuzgacha bu mamlakatga ochko'zlik bilan mintaqaviy mamlakatlarga nisbatan noqonuniy maqsadlarni ilgari surish vositasi sifatida qaraydi. Afg'onistondan uzoqlashayotgan ushbu mintaqadan tashqaridagi kuchlar ushbu mamlakatda o'nlab yillar davom etgan vayronagarchilik uchun javobgarlikni o'z zimmalariga olishlari va buning o'rnini qoplashlari kerak. Afg'oniston geografiyasidan mintaqaviy mamlakatlarga qarshi vosita sifatida foydalanib bo'lmaydi. Shu va boshqa tadbirlar garchi O'zbekistonda bo'lib o'tgan bo'lsa-da, uning tafsilotlari ko'proq xalqaro maydonda muhokama qilindi. Bunga sabab esa Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovning bayonotlari bo'lib, Markaziy Osiyo mamlakatlari tashqi ishlar vazirlarini bir joyga jamlagan mazkur xalqaro tadbirlar Lavrovga g'arbga qaratilgan nishtarli so'zlarini aytib olish uchun qulay imkoniyat yaratib bera oldi. Ayniqsa Rossiyaning Ukrainaga qilgan hujumini oqlash uchun. U mustaqil davlatlar hamdo'stligi vazirlar kengashining yig'ilishi haqida gapirar ekan, tadbir do'stlar o'rtasida bo'lgani kabi ishbilarmonlik va ishonch muhitida o'tganini ta'kidladi. В центре внимания была международная ситуация, которая беспрецедентно обострилась. Asosiy e'tibor xalqaro vaziyatga qaratildi. G'arb tomonidan global hukmronlik uchun olib borilgan gibrid urush misli ko'rilmagan darajada og'irlashdi va ko'p qutbli dunyo tartibini shakllantirishda obyektiv jarayonlarning oldini olishga harakat qildi. Ushbu maqsadlar uchun Ukraina rejimi faol ravishda qo'llanib kelindi. U ko'p yillar davomida Rossiya Federatsiyasi xavfsizligiga qilingan harbiy tahdidlar uchun to'g'ridan-to'g'ri ko'prik vazifasini bajarib kelgan. Ular ruslarning hammasini yo'q qilishni niyat qilgan va buni Ukrainada rus va rus tilida so'zlashuvchi aholiga zulm qilishdan boshladi. Ukraina raqamlari ochiq gapirishdan uyalmaydi. Ukraina prezidentining maslahatchisi Mikhail Podolyakka ishonadigan bo'lsak, kecha u Zelenskiy va uning konseptual tamoyillarini bayon qilib, Ukraina Qrimni egallab olganda u rus madaniyati va u yerdagi barcha ruslarni yo'q qilishini va faqat Ukraina yoki global madaniyat bo'lishi mumkinligini aytdi. U Ukrainaning sobiq sharqiy mintaqalari aholisini yo'q qilinishi va qamoqqa olinishi kerak bo'lgan banditlar deb atadi. Как он выразился и назвал жителей восточных частей бывших восточных районов Украины, назвал их бандитами. Lavrovning O'zbekistonda aytgan gaplari shu yilning 28-fevral kuni Toshkentga kelgan AQSh davlat kotibi Antony Blinkenning bayonotiga nisbatan javobga o'xshaydi. Chunki o'shanda Blinken jurnalistlarning Rossiya-Ukraina urushi haqidagi savollariga javoban
AQSh har bir mamlakatning hududiy yaxlitligini qo'llab-quvvatlashini aytgan edi. Axir agar qudratli davlat suveren qo'shnisining chegaralarini kuch bilan yo'q qilishga urinishga tayyor bo'lsa, uni boshqalarga ham xuddi shunday qilishiga nima to'sqinlik qiladi? Buni Markaziy Osiyo mamlakatlari ham, Qo'shma Shtatlar ham, butun dunyodagi sheriklar va ittifoqchilar ham tushunadi. Aynan shuning uchun biz nafaqat Ukraina, balki Markaziy Osiyo mamlakatlarining suvereniteti, hududiy yaxlitligini va butun dunyo davlatlari uchun mustaqillik tarafdori bo'lganmiz va shunday bo'lib qolamiz. Of Ukraine, but for countries across Central Asia and indeed around the world. Rossiya tashqi ishlar vazirining esa bu javobdan ko'ngli to'lmaganga o'xshaydi. В политике мы твёрдо выступили за уважение. Biz mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari bilan hamkorlikni istiqbolli deb bilamiz. Ular biz hammamiz joylashgan ulkan Yevrosiyo qit'asi mamlakatlarining tabiiy ehtiyojlarga tayanadi va jahon iqtisodiyoti faoliyat ko'rsatadigan yangi poydevorlarni shakllantirishda siyosiy jarayonlarga ta'sir qiladigan jiddiy raqobatdosh ustunliklarni yaratadi. Siyosiy jihatlarga ko'ra, ular bizning g'arbdagi hamkasblarimiz singari BMT nizomiga tanlab murojaat qilmasdan ushbu hujjat to'la-to'kis hurmat qilinishini qat'iy qo'llab-quvvatladilar. Kosovoni mustaqil qilishlari kerak bo'lganda, ular xalqlarning o'z taqdiri o'zi belgilash huquqini ta'kidladilar u dunyoning boshqa mintaqalari uchun bunday huquqni rad etish kerak bo'lganda ular hududiy yaxlitlikka mutlaqo variant sifatida murojaat qiladilar. Bunga alternativ yo'q. Абсолютному варианту альтернативы, которому нет. Gap urush haqida ketar ekan, agar esingizda bo'lsa, avvalroq Rossiyaning Sankt-Peterburg gubernatorligi harbiy xizmatga muhojirlarni ham jalb qilish uchun hujjat imzolagani haqida xabar qilgan edik va bu mavzuni migratsiya bo'yicha mutaxassis Botirjon Shermuhammad bilan muhokama qilgandik ham. O'zbekiston ham o'z manfaatlaridan kelib chiqqan holda fuqarolarni urushga jalb etmaslikni Rossiyadan so'raydi yoki buni talab qiladi degan umidimiz bor edi. Mayli, u ochiqchasiga bermagan taqdirda ham bular o'zini mana kanallari bor. O'zaro suhbatlashadi, o'zaro shunaqangi muzokaralar olib boradi. Mana shu paytlarda bular shu masalani ko'tarishlari kerak. Kerak bo'lsa rahbariyatga, eng oliy rahbariyatga tushuntirilishi kerak. Bu axir bizning manfaatlarimizki, fuqarolarimiz manfaatiki. Agar biz fuqarolarimiz manfaatidan kelib chiqmasak, bunaqa davlatchilik nima kerak bor? Bu davlatning vazifasi nima axir? Biz davlatimizning vazifasi qaysidir davlatni rahbarini qo'shqovga qarab o'tirish emas-ku. Biz o'zimizning fuqarolarimiz manfaatidan kelib. Bu xalqaro munosabatlarda faqatgina davlatlar manfaatlari bor-da, boshqa narsaning o'rni yo'q. Samarqandda bo'lib o'tgan 3 ta yirik xalqaro tadbirlarning birortasida ham O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovdan Ukrainadagi mojaroga muhojirlarni aralashtirmaslikni, urushda ulardan, o'zbek migrantlardan foydalanmaslikni talab qilib, bir og'iz ham gapirgan yo'q. Markaziy Osiyoning boshqa vakillari ham bu haqda churq etmadi. Bu yoqda esa rus hukumatı allaqachon harbiy xizmatga jalb qilish qulay bo'lishi uchun o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq tillaridagi, xullas, migrantlar tushunadigan barcha tillardagi bannerlarni tarqatishga ulgurdi. Muhojirlarga turli takliflar bermoqda. Rossiya fuqaroligini berishni va'da qilmoqda. Shuncha targ'ibotlarga qarshi esa O'zbekiston hukumatı fuqarolarni ogohlantirishdan nariga o'tgani yo'q. Bu hali hammasi emas. Lavrov mustaqil davlatlar hamdo'stligi vazirlar kengashining yig'ilishida xalqaro rus tili tashkilotini tuzish, uning nizomini ishlab chiqish haqida gapirdi. Kulturno-gumanitarnoye vzaimodeystvie. Madaniy gumanitar hamkorlik kun tartibimizdan keyin o'rin oldi. Xalqaro rus tili tashkiloti nizomini uyg'unlashtirishni yakunlash bo'yicha keyingi ishlarni hamma qo'llab-quvvatladi. Bu Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev tashabbusi bo'lib, o'tgan yilgi MDX sammitida tegishli konsepsiya shaklida ma'qullangan. Hozir qonun hujjatlarini tayyorlayapmiz. Prezident Qasim-Jomart To'qayev taklif qilganidek, bu tashkilot MDX tashabbusi bilan tashkil etilishi va istisnosiz istalgan qit'aning barcha davlatlari uchun ochiq bo'lishdan hamma xulosa qiladi. Stran любых континентов. Qolaversa Putinning odami O'zbekiston, Qozog'iston va Rossiya gaz ittifoqini muhokama qilishda oldinga siljiganini ham aytishni unutmadi. U Markaziy Osiyo Rossiya formatidagi uchrashuvdan so'ng
Jurnalistler bilen matbuot anjumani o'tkazdi ve savollarga javob berdi. Vazirlar kengashi doirasida Rossiya, Qozog'iston va O'zbekiston gaz ittifoqi masalasi muhokama qilindimi? Ushbu masalani muhokama qilish qaysi bosqichda? Qanday ish qilish kerak? Har bir tomon qanday imtiyozlarga ega bo'ladi? Bu masala muhokama qilinmadi. Hamdo'stlikka hech qanday aloqasi yo'q. Energetika xavfsizligini albatta mustahkamlaydigan ushbu keng ko'lamli loyihani muhokama qilishda 3 davlat, jumladan Rossiya, O'zbekiston, Qozog'iston prezidentlar darajasida faol ilgarilab bordi. Foyda hamma uchun bo'ladi, chunki gaz yetkazib beruvchilar va bunga qiziquvchilar bor. Tomonlar tranzit shartlari, narxlar va hamma narsa hamma uchun mos bo'lsa, hamma g'alaba qozonadi. Eslatib o'tamiz, avvalroq AQSh davlat kotibi Blinken O'zbekistonni Rossiyaning energetika sirtmog'iga tushishdan ogohlantirgan edi. Yuqorida Rossiya agressiyasining Markaziy Osiyoda ham takrorlanmasligiga qanday kafolat bor deb aytdik. Bu birinchi o'rinda energiya va oziq-ovqat narxlarining oshishiga, inflyatsiyaga olib keladi. Mana Ukrainada ham shunday oqibatlarga olib keldi. Bundagi oddiy ishora shuki, Putin energiya taqchilligini qurol sifatida ishlatmoqchi va oziq-ovqat mahsulotlarining eksport qilinishiga to'sqinlik qilmoqda. Lavrov esa Afg'oniston masalasida o'z fikrini bildirar ekan, Oq uyni Afg'onistondagi terrorchilik harakatlarini rag'batlantirishda ayblab, qachonlardir ular boshchiligidagi koalitsiya Afg'onistondan qochib ketganini aytdi. Qolaversa, Rossiya Tolibonni tan oladimi, yo'qmi? Mana shu savolga ham javob berdi. Praktikki все едины в необходимости поддерживать и развивать контакты. Birinchidan, terrorchilik tahdidi kuchayib borayotgan sababli mavqei zaiflashganiga qaramay, mamlakat ustidan hokimiyat va nazoratni saqlab qolgan Tolibon hukumati bilan aloqalarni saqlab qolish va rivojlantirish zarurligi haqida deyarli barchamiz bir ovozdan fikr bildiramiz. Bu nazorat jiddiy larzaga keldi, chunki terrorchilar nafaqat IŞİD balki boshqa tashkilotlar ham bosh ko'tarmoqda. Ayrim g'arblik hamkasblarimizning terrorchilik harakatlarini rag'batlantirishda qo'li bor deyishga asoslar bor. Poshreniyu terroristicheskikh deystviy prilagayut ruku nekotoriy nashi zapadnyye kollegi. Во-вторых, безусловно, Talibi eto realnost. Ikkinchidan, Taliban bu haqiqat. Lekin buni Afg'onistonda hamma ham sezmaydi. Avvalo, siyosiy kuchlardan faqat bittasi. Taliban harakati vakili bo'lgan ushbu mamlakat hukumatining noinklyuziv tarkibi nuqtai nazaridan. Taliban ularning hukumatida o'zbeklar, tojiklar va xazoralar borligini aytadi. Ammo hukumatni tashkil etuvchi bu etnik guruhlar vakillari siyosiy jihatdan hamon Tolibon. Qo'shma Shtatlar va ular boshchiligidagi koalitsiya qochib ketgandan keyin Tolibon Afg'onistonga hokimiyatni qo'lga kiritganida ular o'zlarining ijtimoiy bazasini kengaytirishga va'da berishdi. Jumladan, boshqaruv tuzilmalari boshqa siyosiy kuchlarni kiritish orqali bu ularning ixtiyoriy majburiyatlari, shuningdek terrorizm va giyohvand moddalar savdosini yo'q qilish va'dasi edi. Bu yo'nalishda nimadir qilinmoqda, ammo inklyuziv hukumatni yaratish nuqtai nazaridan nafaqat etnik, balki siyosiy jihatlardan ham hisobga olgan holda hali ko'p yo'l bor. Biz barchamiz bir ovozdan Tolibonni bir necha yillardan beri kun tartibida turgan va xalqaro jamiyatga e'tiborini tortayotgan ushbu masalalarni hal qilishga chaqirdik. BMT doirasida bu nafaqat de-facto Tolibon rahbariyatini, balki Afg'onistonning yangi hukumatini de-yure rasman tan olish yo'ldagi muhim qadam bo'ladi. Конечно же, важным шагом на пути к официальному признанию, не только к признанию де-факто. Bu masalalarni tezroq hal etish uchun ayollar va qizlarning saylov va ta'lim huquqlari muammosini hal etish ham prinsipial ahamiyatga ega. Важно также решить проблему прав, избирательных прав, образовательных прав женщин и девушек. Yaqin haftalarda Yevropa ittifoqi nafaqat Rossiyaga, balki Rossiya Federatsiyasiga sanksiyalangan tovarlarni yetkazib berish bilan shug'ullanuvchi davlatlarga qarshi qaratilgan 11-chi sanksiyalar paketini joriy qilishi kutilmoqda. Shu boisdan 28 mart kuni Yevropa ittifoqining sanksiyalar bo'yicha maxsus vakili David O'Sullivan Qirg'izistonga kelib, Markaziy Osiyo mamlakatlarini Rossiya sanksiyalari ta'siriga tushib qolishdan
ogohlantirib ketgan edi. Yaqin kunlar ichida Sullivan mintaqaning yana ikki davlatiga tashrif buyurishi kutilmoqda. Bizning umumiy fikrimiz shuki, G'arb vakillarining bu yerga Yevropa ittifoqi delegatlaridan tashqari amerikaliklar ham keladi. Sanksiyalar masalasiga mas'ul. Takabburligi barcha chegaralardan oshib ketdi. Bu shunday bosim va tahdidlarga uchragan mamlakatlarning avtonomiyasi va mustaqilligiga mutlaqo hurmatsizlik sifatida qabul qilinadi. MDH mamlakatlar o'rtasida savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha qarorlar tayyorlanmoqda. Ular joriy yilning 8-iyun kuni Sochida hukumat rahbarlar kengashiga taqdim etiladi. Xizmatlarning erkin savdosi to'g'risidagi bitimni imzolash to'g'risida bitimlar shular jumlasidandir. Bu iqtisodiy sohadagi hamkorligimizga muhim turtki beradi. Qarorlar orasida G'arb yaratayotgan, uning barcha pozitsiyalarga putur yetkazayotgan qonunsizlikdan umumiy texnologik mustaqilligimizni oshirishga bag'ishlangan qator loyihalar bo'ladi. Dunyo mamlakatlari global moliya sohasida Amerika rahbariyati va uning yo'ldoshlari jahon iqtisodiyotidagi o'z mavqeini, jumladan, noadekvat va qo'pol ravishda suiiste'mol qilayotganini tushunib turibdi. Насколько грубо злоупотребляют и американское руководство, и его сателлиты, по-другому сейчас не скажешь, своим положением в мировой экономике, в том числе в сфере мировых финансов. Xo'sh, agar sanksiyalar paketi Markaziy Osiyo mamlakatlarining iqtisodiga ta'sir qilsa, Moskva qanday munosabat kutadi? Сегодня, по-моему, президент Бразилии Лула, находясь в Пекине, Braziliya prezidenti Lula da Silva Pekinda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida AQSh dollardan voz kechishga va o'zaro savdoda o'z valyutalariga ko'proq tayanishga chaqirdi. Bu tendensiya qaytarib bo'lmaydigan. Amerikaliklar dollarning hukmron rolidan foydalanib, xalqaro moliya va butun jahon iqtisodiyotini boshqarib, o'zlari o'tirgan shoxni jiddiy tarzda kesib tashladilar. Undan endi parvoz boshlanadi. Hali juda tez emas, lekin tezlashadi. Har doim sanksiyalar hech qayerga olib boradigan yo'l emasligi aytilgan. G'arb davlatlari o'z pozitsiyalari bilan maqtanishdi va uni reklama qilishdi. Globallashuv poydevoriga o'zlari qo'ygan tamoyillar asosida ishlashga chaqirishdi. Endi ular o'zlarining geosiyosiy o'yinlari va har qanday holatda ham gegemonlikni saqlab qolishga urinishlari uchun bu tamoyillarni qo'pol ravishda buzmoqchi. Jiddiy davlatlar va siyosatchilar tegishli xulosalar chiqaradilar. Ular esa g'arbga qaramlikni tugatish va mamlakatlarga o'z iqtisodlarini rivojlantirish va o'z manfaatlariga muvofiq yashash imkonini beradigan mexanizmlarni ishlab chiqish tarafdori. Жить в соответствии с теми интересами, которые у них есть. Shu tariqa Lavrov g'arblik hamkasblarining mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga rasmiy tashrifini beadablik deb baholadi. Men tashriflar takabburlik deb aytmadim. Ularning bu tashriflar chog'ida o'z xohish irodasiga bo'ysunishni talab qilib, suverenitet va hududiy yaxlitlikka bo'lgan elementar hurmatni qo'pol ravishda buzishi beadablikdir. Matbuot anjumani so'ngida jurnalistlar yana Ukraina mavzusiga to'xtaldi va Rossiya tinchlik uchun muzokaralar stoliga o'tiradimi, yo'qmi degan savol bilan yuzlandi. Lavrovning javobi esa aniq: yo'q, hozir emas. They say one and the same thing. It is not time for negotiations. Ular xuddi shunday deyishadi. Hozir muzokaralar vaqti emas. Ukraina jang maydonida g'alaba qozonishi kerak. Rossiya jang maydonida strategik mag'lubiyatga uchrashi kerak va shundan keyingina muzokaralar uchun sharoitlar pishadi. 2022 yil sentyabr oyida Vladimir Zelenskiy Ukraina hukumatidan hech kimga Rossiya Federatsiyasi rahbariyati bilan muzokara olib borishni taqiqlovchi farmon imzolaganidan jurnalist sifatida xabaringiz bordir.
Bizdan Rossiya muzokaralarga qachon tayyor bo'ladi deb so'rashda davom etayotgan va ayniqsa ommaviy axborot vositalarida bu savollarni ko'tarayotgan odamlarning hurmatiga sazovor emas. Especially in the mass media group. NATO'ning sobiq bosh kotibi Jon Stoltenberg Rossiyaning g'alabasi g'arb hukmronligiga eksistensial xavf tug'dirishini bir necha bor aytgan. Polsha bosh vaziri Morawiecki yaqinda Rossiya g'alaba qozonsa, bu g'arb uchun ko'p 10 yillar davomida falokat bo'lishini aytib chiqqan. AQSh davlat kotibi ham o'zining Toshkentdagi tashrifida agar Rossiya urushda g'alaba qozonsa, bu amaliyot, ya'ni urush amaliyoti Markaziy Osiyoda ham takrorlanishi mumkinligini aytgan edi. Uning gaplariga isbot tariqasida rus siyosatchilari o'qtin-o'qtin Rossiyaning mustaqil davlatlar hamdo'stligini yoki Markaziy Osiyo davlatlarini bosib olish, Rossiya SSRni qayta tiklash niyati borligi haqida gap ochib qoladi. The West thinks about the current situation. The Ukraine is used. G'arb hozirgi vaziyat haqida o'ylayotgani ko'rinib turibdi. Ukraina iste'mol qilinadigan material sifatida ishlatiladi. G'arbning maqsadi dunyo tartibida hukmronlik qilish da'vosiga biron bir hodisaning shubha tug'dirishga yo'l qo'ymaslik. Hammasi juda oddiy. Ayrimlarning ongisi Rossiya va Ukraina o'rtasidagi muzokaralarni qayta boshlash bilan chegaralanib qolgan. Biz dastlab bunday muzokaralarni 2022-yilning mart oyida o'tkazgan edik. Ukraina ortga chekindi, chunki amerikaliklar ularga hozir vaqt emas, kurashni davom eting deb aytdi. Ular vaziyatni hal qilishga yordam berishmoqchi emas, chunki bu Rossiya va Ukraina o'rtasidagi mojaro emas. Bu ko'p qutbli, ko'p markazli dunyo tartibini yaratishga yo'l qo'ymaslik uchun hukmronlik uchun g'arbning geosiyosiy kurashidir. Oldinda bizni juda ko'p qiziqarli o'zgarishlar kutib turibdi. Voqealarni kuzatib boring. So we have many interesting events and developments in front of us. Keep watching. Xo'sh, Markaziy Osiyo davlatlarini bir joyga jamlagan mazkur yig'ilishlar O'zbekistonga, qo'shni mamlakatlarga nima berdi? O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining rasmiy saytida e'lon qilingan bayonotlarga ko'ra, hamdo'stlikka a'zo davlatlar hukumatlar rahbarlari kengashi va davlatlar rahbarlari kengashi tomonidan ko'rib chiqish uchun kiritiladigan hujjatlar, shu jumladan Samarqand shahrini 2024-yilda hamdo'stlikning madaniyat poytaxti, Toshkent shahrini esa hamdo'stlikning yoshlar poytaxti deb e'lon qilish bo'yicha hujjatlarni, loyihalarni ko'rib chiqilgan va tasdiqlangan. Shuningdek, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi Tashqi ishlar vazirlari kengashining navbatdagi yig'ilishini 2023-yilning oktyabr oyida Qirg'izistonning Bishkek shahrida o'tkazish to'g'risidagi qaror qabul qilingan. Ko'ramiz, Qirg'izistonda nimalar haqida gaplashiladi. Rossiya Tashqi ishlar vaziri bu safar qanday gaplarni gapiradi? Qirg'izistonda urushda Markaziy Osiyoliklardan foydalanmaslik, ularni urushga jalb etmaslik haqida ovoz chiqarib gapirishga botinadiganlar topilarmikin? Qalampiruzni kuzatishda davom eting. Bu savollarga albatta javob olasiz.